Surxondaryoda yana bir fuqaro yo'l patrul xizmati inspektoriga pora taklif qilib, javobgarlikdan qutulmoqchi bo'ldi. Gap shundaki, joriy yilning 7-fevral kuni Jarqo'rg'on tumani Yangiobod mahallasi hududida xizmat olib borayotgan yo'l patrul xizmati inspektori Saftor Nurmamatov Erkin Absoat o'g'li Cobalt rusumli avtomashinani to'xtatib, tegishli hujjatlarini tekshirish jarayonida haydovchining og'iz bo'shlig'idan spirtli ichimlik hidi kelib turganligi sababli xizmat yuzasidan o'ziga biriktirilgan alkotestr moslamasi orqali tekshiruvdan o'tkazadi. Haydovchi alkogol mastlik holatida ekanligi aniqlangach, unga nisbatan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirib, transport vositasini vaqtincha saqlash jarima maydoniga joylashtiradi. Shundan so'ng fuqaro Saftor Nurmamatovning oldiga borib, o'ziga nisbatan rasmiylashtirilgan ma'muriy bayonnomadagi huquq buzarlikni bekor qilib, avtomashinani jarima maydonchasidan chiqarib berishini iltimos qilib, evaziga 3 million so'm miqdorda pul berishini taklif qilgan. Inspektorning bir qancha tushuntirishiga qaramay fuqaro pora taklif qilishda davom etadi. 2023-yil 7-fevral kuni soat 18:30larda yo'l patrul xizmati xodimining bildirgisiga asosan Ichki ishlar vazirligi shaxsiy xavfsizlik bosh boshqarmasi, Surxondaryo viloyati bo'yicha boshqarmasi va Qumqo'rg'on tumani iqtisodiy jinoyatlarga qarshi kurashish departamenti xodimlari hamkorligida o'tkazilgan tezkor tadbir davomida fuqaro Saftor Nurmamatovga 3 million so'm miqdordagi pullarni pora tariqasida berayotgan vaqtida tadbir ishtirokchilari tomonidan ushlandi va ushbu holat tegishli tartibda rasmiylashtirildi. Halollik va kasbga sadoqatni har bir xodim o'ziga shior qilsa, xulqidagi yaxshi fazilatlardan biriga aylantirsa, albatta buning samarasini ko'radi. Surxondaryo viloyati ichki ishlar boshqarmasi boshlig'ining buyrug'i bilan yo'l patrul xizmati sohasida xizmat qilib kelayotgan faoliyati davomida yuqoridagi kabi vaziyatlarda qonun ustuvorligini ta'minlagan bir guruh xodimlar pul va qimmatbaho sovg'alar bilan taqdirlandi. Ularning ota-onalariga halol va vatanparvar farzandlarni voyaga yetkazib tarbiyalagani uchun minnatdorchilik bildirildi.